Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan tez va oson tayyorlanadigan to'yimli rakushka pechenyegini tayyorlaymiz. Xamir uchun kerakli masalliqlar: un, qatiq, tuxum sarig'i, sariyog', rasiqli til va linin kerak bo'ladi. Idishga elangan unni solamiz va sariyog'ni unlab qirg'ichdan chiqaramiz. Un va sariyog'ni yaxshilab aralashtirganimizdan so'ng qatiq va tuxum sarig'ini solamiz. Ozgina aralashtirganimizdan so'ng rasiqli til va valininni solib, yumshoqqina qulga yopishmaydigan xamir qoramiz. Mana shunday darajada yumshoqqina xamir hosil bo'lish kerak. Tayyor xamirni paketga o'rab, 30 minutga xolodilnikka tindirgani qo'yamiz. Toza va quruq idishga 3 dona tuxum oqini solib, mikserni eng past tezligida ko'pirtirishni boshlaymiz. Yaxshilab ko'pirib chiqqandan so'ng 200 gram shakarni oz-ozdan solib, yaxshilab ko'pirtirishni davom ettiramiz. Shakarni barchasini solib, ko'pirtirib bo'lganimizdan so'ng qattiqqina bezak hosil bo'ladi. Tinib turgan xamirimizdan olib, avval kalbasa, so'ngra yong'oqdek shakllarda dumaloqlab olamiz. Xamirimizni juda ingichka bo'lmagan holatda 2 mm qalinlikda yoyib olamiz va o'rtasiga 1 choy qoshiqda bezakdan solamiz. Bezak solingan xamirimizni 2 buklab, oysimon shakldagi xamirni yana 2 buklab rakushka holatida tugib olamiz. Xamirimizni qirg'oqlarini mahkamlab bekitmaymiz. Xohlasangiz mayiz, yong'oq qo'shishingiz mumkin ichiga. Bu arada duxovkamizni 180 gradusga yoqib qo'yamiz. Mana yana qanday tugilishini, qanchalik xamirimiz qalinligini ko'rsatib beryapman. Duxovka listiga qog'oz solib, rakushkalarni bir-biriga juda yaqin bo'lmagan holatda terib chiqamiz. Pishish jarayonida bir-biriga ishib yopishib qolmasligi uchun 180 gradusda 15-20 minutda pishib chiqadi. Mana duxovkam 15 minutda pishirib chiqardi. Ustiga tuxum sarig'i surtganim yo'q. Qizarib pishgan rakushkalarimiz xonani yorug'ida oppoq bo'lib ko'rinyapti. Tayyor pishib chiqqan rakushkalarimizni sovutib olamiz va ustidan shakar upasini sepib chiqamiz. Mana bizning rakushkalarimiz ham tayyor. Juda ham mazali va xamiri pisojni bo'lib tayyor bo'lib chiqadi. Ichidagi bezagi va ustidagi shakar upasi bilan o'ziga yarasha ta'mga ega bo'ladi. Sindirib ichlarini ham ko'rsatib beryapman. Agar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, marhamat tayyorlab ko'ring. Agar videomiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos qilardim obuna bo'lishingizni. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.